için boş yiyorsun? Ne için suratkeşlikini sevmem ben? Çünkü kızı uçan adam ben. Men o'zim bilmagan joylarni kashf qilishni yoqtiraman. Salom Steven. Salom janob Yan. Suhbatdoshim hali talabaligida otasi unga ilk kamerasini sovg'a qiladi va u o'zi uchun yangi bir mashg'ulot kashf etadi. Tez orada Yan shiddat bilan rivojlanayotgan Xitoyni o'z kamerasiga muhrlay boshlaydi. Men odamlarning hayotini rasmga olaman. Vaqt o'tishi bilan ular sharob kabi qiyomiga yetadi va o'sha zamon ruhiyatini o'zida jo qiladi. Men avval surat olgan joylarimga qayta borib turaman. Atrof misli ko'rilmagan darajada o'zgarib ketgani sizni hayratga soladi. Bu o'sha ayni joy shunday emasmi? Oddiy xitoyliklarning hayoti o'tmish bilan solishtirsak, qanchalar o'zgardi? Mana ularning yuzlariga boqing. U kunlarni yashash bugun oson emas. Bugunning hayoti stresslarga to'la. Hozir yaxshiroqmi yoki faqat farqlimi? Ota-onamning tengqurlari hozir ancha yaxshi yashashadi. Nafaqa olib yaxshi xonadonlarda umr guzaronlik qilishadi. Ular mamlakatdan minnatdor. Xitoy kommunistik partiyasi o'tmishda dahshatli ijtimoiy tajribalarni o'tkazgan. Madaniy inqilobda kelajakka katta qadam siyosati ommaviy ocharchilikka ham sabab bo'lgan. Lekin Maoning o'limidan so'ng mamlakatda nisbatan oshkoralik davri boshlangan. Yan Xitoyni 1980 va 90 yillardan beri kamerasida kuzata boshlagan. Hozirga kelib u millionlab odamlar hayoti yaxshilanganiga guvoh bo'ldi. Bu yil ham o'tmishdagiday ham farqli, shundaymi? Ilgari mana bunday zamonaviy binolar bo'lmagan, to'g'rimi? Yo'q, avval binolarda shisha derazalar va darvozalar bo'lmagan, baland binolar ham oz edi. Xitoyning o'ziga xos kapitalizmida yozilmagan qonun bor. Odamlar toki hayotlari yaxshilanib borar ekan, kommunistik partiyadan nolishmaydi. Boylar va kambag'allar orasidagi farqlar misli ko'rilmagan darajada kengayishiga ham chidashadi. Xitoyliklar kommunistik partiyani qo'llab-quvvatlashadi. Ular ko'p narsaga chidashlari mumkin, barqaror va tinch hayot uchun ko'p narsadan voz kechishadi. Ayni damda anchayin mamnunlar. Ammo agar odamlar xilma-xillikni istab qolishsa, ko'proq imkoniyatlarni talab qilishsa, bu yo'l olqishlanmaydi. Cheklov bor. Bu albatta hammasi yaxshi degani emas. Suratkash Yangning aytishicha, odamlarning hayoti shamoldagi yaproqlarga o'xshaydi. U kelajakda kamera o'ngida yana nimalar paydo bo'lar ekan deb qiziqadi.